Qadrli kuzatuvchilarimiz, esingizdan chiqmagan bo'lsa, bizni bonusli aksiyali, nima deydi, haftaligimiz boshlangan. Ya'ni hayit ayyomi munosabati bilan siz chiroyli ayollarimiz uchun lazer har qanday muolajasini olaman desangiz, men aynan 100 dollarlik lazerli intim oqartirish muolajasini sizga taqdim qilaman degandim. Shunaqa ayolimiz mana Muborakdan kelibdilar. Biz hozir hamma holatlarni ko'rdik, o'rgandik va lazer muolajalarini qilib, bu kishiga aynan bachadon bo'ynida eroziya bor, qinni kengligi bor, to'g'risi ajralmalar shunaqangi yeriga yiringli yashil sifat bo'lib yotgan ekan. Mana shularni barchasini bartaraf qilish uchun lazer intim yoshartirish va shu bilan birgalikda bizni bayram hadyasi sifatida lazer intim oqartirish muolajasini ham bu kishiga hadya qilib yuboramiz. Siz ham shoshiling, bunaqa narsa har doim ham bo'lavermaydi. "Fazila opa, qachon aksiya qilasiz?" deb yurayotgan judayam ko'p mijozlarimiz bor, bemalol kelishingiz mumkin. Bu aynan 31 maygacha, ya'ni Qurbon hayiti munosabati bilan amal.